Zarbdor tumani, Oybek mahalla, Oqbuloq ko'chasida sotilayotgan uchastkamiz bor, 10 sotix. Zarbdor sentri. Sentrdan eski metan заправка tomonga qarab kelishdi. Bu yoqda mana eski metan заправка bor. Главный katta центральный ko'chada, yo'lni yuzida uchastkamiz. Uchastkamizda tashqari maydonda ham 3-4 sotixli qo'shimcha yer maydoni bor. Boqib qo'ysangiz bo'ladi. Eniga 20, uzunasiga 50 metr. To'rt tomoni ham devor bilan o'ralgan. Maydoni tekis. Uchastkamizning maydoni zo'r. Juda ham chiroyli katta uy solsangiz bo'ladi. Narxi egalari sotig'ini 28 million so'rashyapti. Yana biroz kelishamiz deyishyapti. Bu videoni Zarbdor Oybek mahalladan uchastkasiga bo'lgan tanishlarga yuborib qo'yamiz. Like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yamiz. Suv, gaz, svetdan umuman muammo yo'q. Muhimi shu. Juda ham yaxshi joyda.